assalomu alaykum mana yangi yerdagi obyektimiz ham o'z nihoyasiga yetdi Banya bitdi hamma narsalar qo'yildi сместительar o'rnatilib hamma narsalar qo'yildi hozir tekshiruv bo'ldi Tepli polni tekshirdik tepli pol ishlayapti kafellar usti mana qurishni boshladi tagida tepli pol ishlayapti xo'sh отkoсlar qilinmadi shunda qoldi ekasini o'zini xohishiga eti borib lekin bu yoqdagi atkoslar qilindi kafil bo'ldi bu yog'i razdevalka мувальний bitta yerda qo'yildi keyin tepli bo'ldi legoratori bitta turibdi shu kirmashina pol avtomat tayyor bu obyektimiz ham o'z nihoyasiga yetdi Yeti borlarınızı için rahmet.